Korobkani setib olib bering. Hali qora bayroqlari gijinglab turadi-yu. O'shanaqangisidan ekan bu, ha, Azizbek? Xuddi o'shanda. Jonim, muqar. Mollarni superlaridan kel, do'stim. Pechatlaridan. Eng asosiysini Bizda aytaymi? pachaqlari To'xtab bo'lmaydi. turing, eng asosiysini aytaymi? Mana uni qarang. Mahsulot qarang, mahsulot. Nima deyapti bu? Haqiqiy sigir sut yo'nalishiga, aka, bu. Bu go'sht yo'nalishiga. Aka. Tozalaridan, do'stim. Mashalloh, aka. Bosaveradigan onasi keldi. Bularni boru, osha to'xtab turingda, bularni bir ko'chada olib yuradigan emas, bularni sekin bitta joyga olib kirib qo'yib, olib chiqmaydigandan ekan. Bu qarang. Pachkaligini qarang, pachka, pachka. Azmi? Puli nechi? Bo'ylari nechi bularni? Bo'ylari 8 chiroq ekan-u, o'mi? Hozirgilarni sinillarida bu, to'g'rimi, Azmi? Ha. Bo'ylari 1.10 bormi? Baland, 1.10dan. 1.10 dan baland, ha? 1.10dan baland. 1.15 mi, 1.20 Shunaqa pastroq. 1.15 плюс минус. Qaysi birini deyishsa, video qilib Telegramlarga tashlab beraman. Xohlagan nima qilish o'zi. Tanlasa Ha, hisobi. Metrigacha o'lchab Telegramiga tashlab beraman. Qaysi birini? Qaysi birini desangiz, aka, Farqi tashlab yo'q. beradi. Mollar ko'rsating. Superlaridan, Mashalloh, aka. injiqlaridan, Qo'ldan kelgancha ko'rsatishga harakat Behijolat. qildik. Videoni o'tkazmasdan Bu oxirigacha ko'ring. aytilgan narxlar muhim emas, do'stim. To'ppa Yengil to'g'ri. yengil qilib beraman bugun. Aka, Telefon bosing. qilsin, shoshil. Assalomu alaykum, Qo'shtepa savdo kanalimiz aziz obunachilari, akalar, ukalar va bizni kuzatuvchilar hamda xonajin ishqibozlari, xonajinni zo'rlariga, akalar, tozalariga оптом joyiga keldim, akalar. Bu xonajinlarimiz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Archazor mahallasidan Azbeklar xonadonidamiz, akalar. Azbek bugungi safarida hali nima desam bo'ladi, hamma narsani оптом i bo'ladigandek xonajinni ham оптом ini qilib qo'yibdi, aka. Xo'p, sonlariga keladigan bo'lsak, sonlari 15 bosh, aka. Dash ferma hisobida qilib qo'yibdi. Xudo xohlasa, sizlarni obunachilarimizni chiroyli qilib xonajinlik qilaman deb niyat qilib olib kelib qo'yibdilar, akalar. Bularni narxlarini, история larni hozir chiroyli qilib bilamiz, akalar. Zotlarini qanaqangi shved bu yerda, ola qora российский kashtan shved estonidan tortib xohlagan turingizda qangi xonajinlar bor, aka. Buni to'liq ma'lumotlarni Asbiydan olasiz, aka. Qaysi birini desangiz, chiroyli qilib sizga alohida qilib Instagramingizga yo Telegramingizga tashlab beradilar. Azizbek, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Mashina Do'stim, tuzukmisiz, tuzukmiz, charchamasdan? charchamasdan, Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat, o'zi yaxshimi? Olib kelib oldingizmi mashina? Mana sizga zo'rlarini, obunachilarga yaxshilarini olib kelib berdim, har xil assortimentlaridan. Xullas, puliga mana unga yarashasidan bormi desangiz, qilib beraverasiz, Qilib Azizbek. beramiz, qilib beramiz. Telefon qilish Yoshidan o'rniga tortib, hammasidan ha, yoshidan tortib kattasigacha. Xo'p, shved порода laridan, ha, bular, ha, bor. oshna? Ko'chatchalardan. Ko'chatlar qarang, mashalloh. Buni Past qarang. ichida mana. Mana uni qarang. Aka, nima deyapti bu? Yelin solib yotibdi. Xonajin. Xo'p, bunisi shvedidan, ha? Shu. Mashalloh. Buqacha. Bunisi buqa ekan. Xo'p, oshna Bunisi ham bor. bu yerda 15 boshmi? 15 bosh. 15 bosh. Buni qarang, aka. To'rova Qaysi den. birini siz? Ha, to'rvasi alohida. Bular mo eston порода ekan. Farqi Ola yo'q, qora. donalarga ham sotilaveradi. Bularni oshna qarab turing. Hammasini tashqariga olib chiqib, yetalab, chiroyli qilib ma'lumotlarni beraylik, oshna. Bo'laveradimi? Bo'laveradi. Bir Xo'p, boshdan ketdik, bir boshdan ketaverdik, oshna. Shunday oshna olib Bo'ldi, chiqib, mana. tirs narxlarni bilamiz, akalar. Sizlar laykni bosib tursalaring. Mashalloh, aka. Yangi masjiddan Ha, yetalavering. bo'ldi, mana shuni yetalavering. Xo'p, bu shved порода, kashtan shved, ha? Ha. O, mashalloh, bu qarang turishini. Bo'yi nechi bo'yi buni? 1.40 Ati chiqaradi bo'yi, ko'rinmayapti. do'stim. 1.40 chiqadi. Ha, 1.35 ga olaversin. Bu qochgan, qochmaganmi? Yangi qo'yilgan ekan, gumoni bor. Yangi qo'yilgan. Xo'p, narxi nechi boshda? Tez-tez bu yerda soni ko'p ekan. 29 million 500 ming berishsin, kami bor. 29 million 500 ming so'm kami 32 bor. million desam ham ko'taradi. To'ppa to'g'ri. Bu qarang. Bu yelin solib qolibdi-yu bu. Bu sut yo'nalishiga bu oshna Qochgan o'shancha bo'lsa yelini qochib bor, a? qo'ygan. Ha. Xo'p, akalar, Endi yangi qo'yilamki, bir oydan o'tganda. Ha, ajab emas qochib qolgan bo'lsa. 29 million 500 ming so'm kami bor, a, shuna. Akalar, omalakim mol pechatini Mol olasiz. kichkina mol bas. To'liq ma'lumotni Azizbekdan shu telefon qilsangiz, Telefon Ha. qilishaversan, ishlari bitadi. Xo'p, bo'ldi, oshna. Olib kirdik. Behijob. Shonova. Navbatdagimiz, akalar, Shved. shvedni tinig'idan, aka. Ostilarini ham ko'rsatib bering. Hozir Mashalloh, aka. xotirjam ko'rsating ostilarini. Shved ishqibozlari bormi, aka? Bo'zaya, go'dak. Hali buzog'idan, oshna. Kishigacha ko'rsatib bering. Qarang. Chol avlodlarni qarang, Ha. e'tibor bering. Bu tiniqlaridan. Ha. Joningiz Xohlagan tomonidan, xohlagan chiroq Aka. ko'rsatib bering, obunachilar. To'rt son, aka, mana bosib yuboradigan onasi keldi, aka. Buni qarang. Joningiz sog' bo'lsin. Ostilari yuvosh, yuvosh, yuvosh. Xo'p, Behijob. bo'yi nechi buni, oshna, bo'yi? Bo'yi 1.30 ga olaversin buni. 1.30 ga olinaversin, a? Olaversin buni 1.30 ga. Narxichi, oshna, narxi? 28 million so'm 500 ming bersin. 28 deydi, 28 yarim bersin. Bo'laveradimi? Bo'laveradi. Akalar, buni qarang. Rosa bosib yuboradigan onasi keldi. 28 million kami bor, aka, dastlabki vodiy bo'lib. Butun O'zbekistongacha olib bortirib beriladi. Faqat kelishilgan Telefon holda. qilishaversa murosa Ha, qilinadi. Telefon qilsangiz bo'ldi aka, 100 gacha olib bortirib beramiz oshna. Ketdik, bayladik oshna. Mana. 28 million so'm akalar kami bor aka. Asl bosaveradigan xonasi keldi aka, toza. Ko'chatidan tozasi. Alohida menga video kerak desangiz, Azbekdan shuni so'rang. Tashlab beradi. Telegramlaringizga tashlab beradi. Telegramdan. Aka, uni qarang. Bu yerda har xil turidan deyapsiz-ku. Angus so'raganiga angusidan aka. Uni qarang. 100 tali angus akani. To'rt Kalla sondan. holatlarini qarang. Tuxumbosh, boshlarini qarang, boshlarini. Xohlagancha ko'rsatib. Uni qarang. Joningiz og'ib bo'lgur aka. Angus 100 angus ekan xudo xolasa. Xo'p, Azbek, bu qo'yilganmi, qo'yilmaganmi? Qo'yilgan ekan, bu ham qo'yilgan. Bu ham qo'yilgan, a? Mashalloh. O bo'ylari necha bo'ylari? 1.30 ga olaversin buni. 1.30 ga olinaversin, a? Man 5 santimetr, 5 santimetr pasaytyapman. Uni qarang. Ikka borganda hali xijolat qilmasin deyman. Ha, akalar narxlarni bo'ylarini sal pastroq aytyapti. Narxini ham bomba qilib aytaman. Betali narxi nimani qimmat aytilmaydi, bo'yini. Bu aytilgan narxlar muhim emas. Aytilgan gap muhim emas, to'ppa to'g'ri. Telefon qilib so'raverasiz, Telefon aka, qilib mana shuni so'radi, qanchaga murosa berasiz? qilib sotiladi. Xo'p, Azbek, nechi pul oshna buni? 33 million 500 ming berilsin kami bor. 33 million 500 ming so'm kam bor. Доставка ketdi buni ham. a? Доставка si ichida qilib Aka, beradi. qayerdan ko'rishdan qat'iy nazar telefon qilavering aka, ishingiz bitadi aka. Zo'r qilib Ha, gapiradi. bu yerda uzoqdan ekan demang aka. 35 million desam ham ko'taradi bu. To'ppa to'g'ri ko'taradi. Akalar, bu tapalaq keyin zotdor aka. Bu yerda zoti yo'q, nima yo'q. Tushungani, bilgani Angus telefon qilib parodan. nima qilaveradi, Angus biladi. tug'ib bersa keyin aka ko'raverasiz. Endi Mana. bolasini qanaqa bo'lishini. Jonivor yeb ichishi zo'r. Bo'ldi oshna, bayladik. Aka, bosib yuboradigan xonasi, bosing. Mana. Javob. Navbatdagisi Российский. akalar российский порода si. Bu qarang. Oshna, mana shu molni uzoq yetalab bering. Bo'ldi. Juda yo'q mana. Xohlagancha ko'raver. Bu qarang. Mana shunaqa molni olib tashlang aka. Mol olasiz, molingiz aka, pulingiz o'zingiz bilan ketadi aka, bu qarang. Коробка si yetib olib bering. Hali qora bayroqlari gijinglab turadi-yu. O'shanaqangisidan ekan bu, ha, Azbek? Xuddi o'shanda. Jonivor, bu qarang. Mollarni superlaridan keldi, do'stim. Pechatlaridan. Eng asosiysini Bizda aytaymi? pachaqlari To'xtab bo'lmaydi. turing, oshna. Eng asosiysini aytaymi? Mana bu qarang. Mahsulotni qarang, mahsulot. Nima deyapti bu? Haqiqiy sigir sut yo'nalishiga aka bu. Bu go'sht yo'nalishiga emas, bu haqiqiy sigir yo'nalishiga. O'sha mana shuni nechi pul qilib berasiz? 25 million 500 ming berishsin. 25 million 500 ming so'm kam bor. Доставка. Qilib beriladi, vodiy bo'ylab. Qolgan joy kelishiladi. Qolgan mana vodiy bo'ylab Telefon besplatный. qilishaversin. Aka, buni qarab turing. Qayerdan ko'rsa qayerdan telefon qilsin, ishini bitirib bering. Ishini bitkazaman. Aka, bosing gazini aka, 25,5 million so'm. Доставка si Aka, qilib beradi. Bir joyga qilib beriladi. 27 narx aytmadim. Telefon qilishsan, kelishib qilib beriladi. Zo'r narx aytib qo'ydi. So'ramadim. Shoshilma, jonivor. 25 million. Tozalaridan, 500 ming so'm. Bosing, bosing aka, mana shu molga o'ylanmay bosib boravering aka. Videoni saqlab qo'yib aka, keyin tomosha qiling bir 4 oy, 5 oydan keyin aka. Plyusga qanaqa pul qo'shishini ko'rasiz. Jonivor. Hozirgi ekan напарный ekan oshna. Ha, ostilarni ko'rsating. Bu qarang. Bu qarang. Aka, sut yo'nalishiganiki o'zi tutaylari o'zi bildirib turadi aka, mana qarang, tutaylarni qarang. Mashalloh aka, kalla holatlarini ham qarang, oqshoq. Bo'ylari o'shanaqa, oshna bir xil 30 Ha, mi? bir xil, bir xil. Aka, bu qarang. Pechat, ku pechat. Xo'p, Azbek. Puli 24,5 berishsin. 24,5 million so'm kam. Hozirgi bilan напарный qilib olsa nechi pul qilib berasiz mana shu ikkovsini? Jup olsami? Jup olsa. Arzon qilib. Bundan oldingiz bilan. Arzon. Xo'p, arzon nechta deylik? 24 dan olishaversan. Jupiga. Jupiga. Qo'lda berib turing. Bunaqasi bo'lmagan. Dastlabki vodiy bo'ylab. Olib borib Qilib beraman. 100 gacha olib borib berasiz. Jupi o'kon olsa ayting. Ha, bo'ldi, qarab turing. Arqon parqon so'ramaysiz. Ha, arg'amchi Men shunisi bilan nuqtasi kelishyapman bonus. har doim. Arqonsiz shunda olib borasiz aka, pulini sanab berasiz. Arg'amchi Faqat nuqtasi kelishing, bonus. ha, kelishilgan holda aka. Xohlang Xohlang, ko'rsatib bering oldi. Xohlang aka, o'zi alohida qilib video qilib beraveradi. Telefon qilib so'rang. Menga mana shu molni video qilib ber, bo'ylarni Jupicha olsa olsa gap. Bo'ldi, jupichaga mana shu molni beradi. Отдельный ga boshqa narx. Qo'qonlik klientlarim so'rayapti. Ha. Aka, bosib yuboring aka. Izolat qiladigan mol bas. Bosing, bosing, mana shu ikkovsini bosib yuboring bundan oldingi bilan aka. O'ylanmang. Olib kiring, bo'ldi. Bunisi Gibrid. manimcha gibrid shekilli. Gibrid, gibrid, shvedga gibrid. Shvedga qanaqa sementalmi? Sementalda. Va jonivor. Gibridlar ham juda ajoyib bo'ladi. Turishini qarang, kallalari o'zi bejahon. Buni qarang. Bir jahon. Mashalloh. O'zi Yuvosh. hali buni qarang, turishini qarang. Hali zotdor molda maqtov kerak emas. Molni o'zi bunday olib chiqqaningizda o'zi gijinglab turadida, man sog'lomman deb o'zini ko'rsatib turadi, belini ko'tarib, hali shitir turadida aka. Hali nima desam bo'ladi? Bilmaganlarga o'rgatyapmiz va bilganlarga просто nima qilyapmiz? Xudo xohlasa yaxshi narsalar, Xo'p, oshna? do'stim. Xijolat qilmaydi. Qarang, Yaxshi, turishini, kallalari ham jonivorda. zo'r. Bitta tutaylarni ko'rsatib qo'y oshna. Olgan odam baraka topadi, do'stim. Mana shu zo'r. To'ppa to'g'ri. Xo'p, oshna, buni puli nechi pul puli? Aytaman, hayron qolasiz. Qarab turing. Oradan qarab turing. Nima, Azbek. Aytdingiz, haqiqatda. Hanumollarni olalaringiz Ha, boru. vash bekorga. Olalaringiz arzon aytdingiz. Mayli, sizni man maqtay, bunisini qimmat aytib bermang. Yo'q, Betingizga qimmat aytaman. aytdim. Qimmat aytsangiz, betingizga aytyapman, ana shuni. Arzon aytsangiz ham, mana shuni zo'r aytib berdingiz, молодец. Shunaqa qilib Maqsad ayting sotish, deyapman. do'stim. Maqsad sotishi. Xo'p, Yengil buni man qilib so'ralmaydigan qilinchi oshna. 23 million 500 ming berishsan. 23 million 500 ming so'm. 23 yarim. Mana shu molni bozorda Shakalati bo'ldi. bozorda nechi pul aytasiz? Bozordami? Ha. Bozorda vashi baland aytaman. 26 million aytaman. Bizni kanal uchun 23,5 qilyapsizmi? Ha? Aytib o'ting bo'lmasa. Siz obunachilar. Bosing gazini aka, o'ylanmay aka, mana 23 million 500 ming so'm aka. Nima deyapti bu, ey? Qo'shtepa savdoda nimalar uchun-da, do'stim? Obunachilar uchun Qo'shtepa savdodanman deng aka, o'tib o'tib beradi. Biz Qarang. faqat klient uchun ish qilyapmiz, Azizbek. Albatta. Klient uchun aka. Oling aka, atrofga solishtirib ko'ring. Qarang. Turishini. Kalla holatlarini qarang. Bo'ldi, Azizbek, bayladik. Jonivorni o'n qarang. Bosing aka, 23,5 million so'm deyapti. Bu Zo'r aytilgan gapiryapman. Aytilgan gapi muqim emas. Siz so'raverasiz aka. Do'stim, российский mana udaridan. Mashalloh, mung qarang aka. Pachka bo'lib ketgan, qarang. Pachka, pachka. Orqa ketlari boru. Yelkasini orqasi bir xil ekan mol. Jonivor. Narxni bomba qilamiz bugun, do'stim. Nima desam bo'ladi, oyoq qo'li ham baquvvat. Bomba narxlar. Narxi arzon a. Xo'p, bo'yi necha Arzon. bo'yi buni shuni? 120 ga olaversin. 120 ga. Ha. Kalla holatlariga e'tibor berib bering aka. Uni qarang. Behuda joylar. Mana yerda bunday Azizbek baqa tortib turingda. Mana shu yerdan oq tushadi-yu, Azizbek. Tozalashganida bu. Tozalashadi. Behuda. Qoni toza aka. Xotirjam Hozir bilinib bo'laverasiz. turibdi. 4 sonlik, Ha, do'stim. 4 sonli bilinib turibdi. Mana molni qarang. Qarang. Xo'p, Azizbek, puli. 24 million berishsin, kami bor. 24 zo'r, zo'r, zo'r. Kami Oshna, bor. Молодец, молодец. Oshna, mana shunaqangi zo'rlardan nima qiling. Telefon qilishaversin. Bag'i оптом bo'lib ketdi, oshna, оптом. Bunaqa narxlar yo'q hech qayerda. Bozor narxidan ham pasaytilyapti. Bo'ldi, oshna, zo'r aytib berdingiz, молодец. Buni qarab turing, 24 million deb, 24 million demasdan tushib bering, oshna. Tushib beriladi, kami Tushib bor. beriladi. Kami bor aka. Telefon qilishaversin. Ha, aytilyapti Tushib beriladi. narxni. Narx aytilgandan keyin kami bo'ladi aka. Siz, "Oh, mana shuni 24 ga berar ekan-da" demang. Mana, Atrofga molni xohlagancha solishtiring. ko'rasan. Ha. Mana. Azizbek, mana shu molni necha pulga berasiz deb telefon qilib so'rang, Ha. Azizbekdan osongina ishingiz bitadi aka. Insof sari so'rang, insof sari sotadi. Yeb ichishi tan jon sog'ligiga. Bir garantiyam hafta, beriladi. bir hafta bemalol 10 kun ham kelaverasiz, sinab olishaversin. Sinab olaverasiz yeb ichishlarni. 10 kun ham. Bo'ldi, oshna. Sizlaridan, ey, Mashalloh, Rossiyada aka. injiqlardan, ko'chatchalardan. Yoshrog'i bo'lsin, jub bo'lsin desa, buni qarang, kelinlarni qarang. Bu opa, opalariga ham dam beradi yonidan aka, buni qarang. Voy mashalloh. Buni qarang. Joning sog' bo'lgan. Buni qarang. Buni qarang. Sutaylarni qarang. Mashalloh. Xo'p, bo'ylari nechi bo'ladi? Bo'ylari 8 yiroq ekan-u, o'ma hozirgilarni singillarida bu. To'g'rimi, Azizbek? Ha, Bo'ylari 1.10 bormi? Baland 1.10 dan. 1.10 dan baland, ha? 1.10 dan baland. 1.15 mi, 1.20 Shunaqa pastroq bo'ladi. 1.15 плюс минус ga beriladi. Ha. Xo'p, Azizbek, puli nechi pul? Jupiga ham aytamizmi yo donaga aytamizmi? Jupiga aytilaversin. Qani, jupiga eshitaylik, bo'lmasa bitta oshna. Ha, jupiga Davay, oshni arzon qilib, oshni arzon qilib. Men talashmayman aka, arzon bersangiz. Arzon ayting faqat. 42 million berishsin, kami bor. 42 million so'm. Kami. Jupiga. 21 danmi? Ha. Yaxshi. 21 dan yaxshi aytdingiz. Kami bor, g'ich bich kam. 41. Hop, 41 ham berishsin. Ha, bo'ldi. Zo'r aytdingiz, oshna, молодец. Oshna? Donasiga Qarab turing. oladigan bo'lsa, monosi narxi 1 million yarim million. Voyda, ovoz gapiraman deb Yo'q, turgandim. endi. Endi to'xtab turing. Narxi shunday Endi bo'ladi-da. gapiraman deyaptim. Ko'chati ikkosiniki bir xil. Просто Qarab olinish turing. narxi xolos. Ha, yo'q, olinish narxi sekin mana uni olalerog'ini hisobiga qarab turing. Omma, lekin buningiz ham kuchli. Mana Ikkovi ham ikkosi bir-biridan kuchli. Faqat rangi maytlari nima bo'lib qolmagan xolos. Behijo Umuman oldilaridan mahsuloti ko'rsatib aka, bering. mahsuloti. Xo'p. 20 million 500 ming so'mdan bo'lyapti. Kami bor. Kami bor. Dastaga ketdi, qayerdan bo'lishidan qayerdan telefon qilib bitishamiz aka. O'ylanmasdan telefon qilavering. Jupiga bosib yuboradigan xonasi. Доставка lar qilib beriladi. Ha, Vodiy bosib bo'ylab yuboradigan qolgan joylar kelishinglar. Mana. Akalar, xonajinni ko'ryapsizlar, toza xonajin topish ham oson emas. Azizbek o'zi ham aytyapti. Ostilarni ko'rsating, Birovga ostilar kirsangiz do'stim. qimmat aytyapti deyapti. Haqiqatan ham juda ham qimmat bo'lib qoldi oshna. Xonajin qandaydir novvosdan ham o'tib ketdi, bilyapsizmi? Ha, xonajinga hozir klientlar ko'payib ketdi. Muxlislar, ey, Xo'p, hamma aka, xonajinga tashlayapti. Bosing gazni o'ylanmasdan. Ha, ko'rsatmay 20 ularni. million 500 ming so'mdan. Qarang. Bo'ldi, zo'r narx aytdingiz, oshna, ketdik, bayladik. Mana shu Dahshat ikkosini gapirdi. qarab turing. 41 million kami bor, ey. Mana shu ikkosini Qo'qonga olib borib berasiz, ko'rasiz. Xudo xohlasa. Klientlarimiz bor. Bosinglar akalar. Типорода chiqardik, semental gibrid chiqardik, Estondan ham chiqaraylik endi Eston oshna. injig'idan shvedda. Estonda aka, Вообще, injig'idan, ishqibozlari bor aka. Bu qarang, пачка bo'lyapti, пачка. Pullarni bomba qilib olaman. Pullari bomba. Orqasini qarang, buni kattaligini, kengligini qarang. Ustalar. Ko'rsat yani, bomba pullar. Shalvari вообще zo'r, oshna вообще tiniq. Bo'ylari nechi? 1.15 dan baland. 1.15 1.20 плюс минус ga olaversin. 1.20 плюс минус ga. Jonivor. Pulini ham Toza bomba aka, qilaman, yuzga. tozasi. Ne qilinchi, buni ularni ko'rsating, qora Xohlagancha bunlar. ko'rsatib, mana qora. Buni ko'zi Nimaga qora o'xshab bo'ladi ketadi? akalar. Tirnog'i qora bo'ladi buni. Xo'p, narxi oshna, narxi. 22 million 500 ming, 22 yarim kami bor. 22 million 500 ming so'm kam bor. Ko'chat qarang, ko'chat Jonivor. oliy sortidan. Bosing gazini aka, o'ylanmasin. Estonda Ostilarni, bu ishqibozlari korpuslarni bor. ko'rsating. Eson so'ragan, u Namanganlik Qarang. klientlarimiz bor, Azizbek. Namanganga olib borib berasiz mana shu molni. Bo'ldi. Telefon qilishaversa olib borib beriladi. Chiroq Xo'p. Доставка larni. Dastlabki uygacha. Arqon nuqta so'ralmaydi. Shuni Arqon olib boriladi. nuqta bonus, ketdi. Og'irligiga shuni olib kirib baylab beriladi aka. Bosing Telefon gazini qilishaversa aka. shoshiling. Telefon qilsangiz bo'ldi aka, ishingiz bitadi. Bosing gazini, bosing. Chiroylilaridan, Bo'ldi, tozalaridan. Do'stim, Toza 100-100. qarang, Ketdi turishini yoshlar. qarang. Jonivor. Zotdor mol borki, o'zini o'zi maqtaydi aka. Qarang. Turishini qarang. Buni ilib bersangiz ham, osmonga otib bersangiz ham mol, voy, uni qarang, uni qarang, gazini qarang, gazini. Chalarni, injiqlaridan mana. Shu Alloh aka. Ostilariga Qarang. ko'rsating. Kvadrat bo'lib ketibdi orqasi bor. O'zi kichkina bular, katta emas. Eng kichkinalari omon kvadrat bo'lib ketgan. Estonda kichikrog'idan hamda российский порода ni. Bo'ylari 1.10 плюс минус ko'radi. Ha, ana shuni ushlab turing yoshini. Ikkovsini yaqinroq qilib. Mana. U qarang. Ostidan qarang. U qarang aka. Voy jonivor. Bular sut yo'nalishiga aka. U qarang. Ostidan ko'rasiz, katta xonajinni Dahshat ishini qilyapti oshna. hozir. Mana Bularda ko'chati bor. Naytda ko'rinmayapti turgan ekan, bunday bo'sh qo'yib turingchi. Mana, xohlagancha ko'rsatib bering. U qarang. Uni qarang. Yana. O'g'lan soliniq. Joni sog'. Mashalloh aka. Ikkovsini bosasiz aka. O'ylanmay telefon qilavering. Ikkovsini bosib yuboravering. Bitta Eston qilasiz, bitta российский порода qilasiz. Bo'ylari necha dedik? 1.10 плюс минус. 1.10 плюс минус. Chiqadi. O'malib. 1.5 dan olsani. Ha, kvadrat aka, kvadrat. Xo'p, narxi, Azizbek? 23 million 500 mingdan kami bor. 23 million 500 ming so'mdan kam bor. 47 bo'lar. Aka, bitta gapda. Ata kelajagi bor Ancha narsalarda do'stim. Ko'ngilda bir ikkita kattalaridan ham kuchli bo'ladi sort. Faqat go'dakligi bor, yoshligi bor aka. Ular yoshiga to'lganda hazillangan mol bo'lmaydi. Ha, o'sha aytaman, ularni yoshiga to'lsa bu hazilakam mol bo'lmaydi. Kechani mana. Ketdi. 23 Ashag'i bor million- xolos. Bo'ldi. 23 million 500 ming so'mdan. Mana. Bu qarang aka. Jupiga bosib yuboring aka. Kvadrat bo'lyapti boru, natura kvadrat. Bu qarang. Mana. Bo'ldi oshna, narxi ham joyida, mol ham joyida. Bag'i endi mahoratingizga bog'liq aka, telefon qilsangiz Telefon ishi bitadi. qilishaversan tushib berilar. Ishi bitadi. Aytilgan narxlar muhim emas. Bo'ldi, Tushib ketdik. tushib beraman do'stim. Maqsad sotish. Bo'ldi. To'xtab turing, ko'ring. Oshna bu qarab turing. Superlardan Tozasi shveddan. aka, biri novoz, biri xunajin ekan aka. Mana do'stim. Mashalloh aka. Ikkovsini bosib yubormaysizmi? Unga qarang. Bu qarang, guli, biri buqa, manisi buqa. Manisi xunajin. Tozalaridan, toza. Tozasi 100-100 aka. Biri buqa, biri xunajin qilib olasiz aka. Ikkovsini sigir qilib olib, bittasini sigir qilasiz, bittasini buqa qilib olasiz aka. Tozalaridan do'stim. Mashalloh aka. Bosib yuboradigan xonasi keldi. Bularni boru, oshna to'xtab turingda, bularni bu ko'chada olib yuradigan emas, bularni sekin bitta joyga olib kirib qo'yib, olib chiqmaydigandan ekan. Bu qarang. Пачка ligini qarang, пачка, пачка. Azbi? Puli necha puli bu ikkovsini? 52 million kami bor. 52 million. U qarang kvadratligini. Tayson, ku Tayson. Turishni qarang buni. O'sha bular necha oylik bular? Buqani qarang. Ha, Azbi? Necha oylik bor bular? 3 oylik. 3 oylik. Bu qarang. Xona toza ko'chatchalar Xona toza, o'sha toza. Aka, bosing gazini. Necha bo'ldi dedingiz? 50 52 million kami bor. Zo'r 26 gapirib dan. berdim. Примерно 26 dan qo'yuq suyug'i bo'lyapti. Ammo bosing, mashina bosib yuboring aka, siz Jupiga, o'ylanmasdan. u narx jupiga. Ha, Atak novozning narxi boshqa. To'g'ri, novozni narxi Bilib boshqa. turibdi. Endi Jupiga baribir olsa. Kelishilgan Ha, holda aka. telefon qilishaversa murosa Telefon qiladi. qilasiz, kelishadi. Отдельно ham sotilaveradi, farqi yo'q. Saylariga yetib olib bering aka. Gazini O'zini bosing, olaman, o'ylanmang. o'zini ham sotilaveradi. Murosa qilinadi. Ha, namanganlik klientlarimiz aka, mana. Tozalarini olaman deganlar bormi mana? Bo'ldi, ketdik yoshni. Ko'ryapsiz? Ey, Jonivor aka, o'ylanmay bosib yuboravering, Ha, bosing, bosing, ko'rsating. bosing. Aka, bunaqangi tozasini kamdan kam uchraydi. Keling do'stim, ko'rsat. Do'stim, Xo'sh. xohlasa mana shu to'lovini bitta olsa yana ham tushib berilaveradi. Turusi o'zi напарный ekan, ha? Ha. Mana shu kecha. Xo'p, turusi necha pul qilib yuboramiz o'sha? 95 million bersin, kami bor, g'ij Kami bor, bichgan. To'rovini bittasi yana ham tushib beraman. Bo'ldi, boshla, bosing gazini, yo'q aka. Bittam. Boshla. Qaysi birini deyishsa, video qilib Telegramlarga tashlab beraman. Xohlagan nima qilishaversin. Tanlasa Ha, hisobi. Metrigacha o'lchab Telegramiga tashlab beraman. Aka, qaysi birini desangiz aka Farqi tashlab yo'q. beradi. Mollar ko'rsating. Superlarni, Mashalloh, aka. injiqlaridan, Qo'ldan kelgancha ko'rsatishga harakat Behijolat. qildik. Videoni o'tkazmasdan Bu oxirigacha ko'ring. aytilgan narxlar muhim emas, do'stim. To'ppa Yengil to'g'ri. yengil qilib beraman bugun. Aka, Telefon bosing. qilsa shoshilasiz. Gazini bosib yuboring. O'zi hayron qolasiz, o'ziga telefon qilishadi. To'liq ma'lumot, aziz berdim. Bunaqasi bo'lmaydi.